Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz birodarlarim, aziz dindoshlarim, sog' omonmisizlar. Azizlarim, mana biz Xudo xolasa o'sha eng ulkan boylikni siz azizlarga ilinyapmiz va Allohga duolar qilyapmizki, mana shu duolarimizni ijobatini ko'rib turibmiz. Mana shu otamiz mana oldimga kelganlarida sahrlardan aziyat chekar edilar va o'sha sahr chiqqan 1 yil davomida, lekin chiqqan dorisini ichmagan. Umuman dorisini ichmagan. To'g'ri sahrda. Kim mana oldimga kelganingizda sahrni ichida hoji ota? 12-2. 12-2 edi mana sahrlari. Keyin men ularga ashi naznacheniya qilib chiroyli lichiniyani qilib berdim. Mana 15 kun bo'ldimi ichganingizga? 15 kunda endi sahringiz nechiga tushdi? Mana to'ru 1 ga tushibdi mana azizlarni ko'rling mana to'ru 1 ga sahri tushdi mana. Nimaga bu to'ru 1 ga tushdi desalaring, bu yangi aniqlangan kasallik. 1 yillik sahrni mana 15 kunda kelsa tushirib qo'yapti. Endi tushuninglar. 10 yilliklar bo'lsa, 10 yilliklar, 20 yilliklar ular sekinroq tushadi. Shuning uchun nimaga bularga tez tushdi degan savol tug'ilyapti. Sababi bular 1 yil oldin aniqlanganda umuman dorisini ichmagan. Tushunyapsizlarmi? Dorisini ichmasdan shunday yurorgan. Shuning uchun dori qabul qilmagani uchun, boshqa narsa ichmagani uchun, insulin olmagani uchun mana shuni bularnikini 15 kunda zakonni qilib tushirib qo'ydi. Bizning mahsulotimiz nima qiladi? Bizning mahsulotimiz mana shu qora bo'rimiz. Endi bu sizga sovg'a hoji ota, bularni endi sizga berganman. Mana shu qora bo'rimiz qondagi shakarni parchalaydi. Tushunyapsizlarmi? Qondagi shakarni parchalab tashlaydigan narsa. Buni yana shifobaxsh xususiyatlari juda ham ko'p. Hattoki oshqozon osti bezingizni ishlash faoliyatini ham zo'r qilib beradigan narsa mana shu bizning qora bo'rimiz bo'ladi. Oshqozon ostini bezini kelsa yog' o'rab oladi. Mana shu yog'laringizni ham eritib tashlaydigan narsa shu qora bo'ri bo'ladi. Ana undan keyin nimaga insulin odamlar chiqib ketyapti? Sababi oshqozon osti bezini ishlatib beryapti bu. Insulin o'zi ishlab chiqaryapti organizm. Tushunyapsizlarmi? Shuni hisobiga mana shu inson mana zo'r bo'lib keldi. Hoji ota keyin yana sizni davliniyalar ham qiynardi. Qonlaringiz qo'yiq edi. Xudo xolasa ularni iste'mol qildingiz, qalay bo'ldingiz? Shunisidan ham gapiring. Doima o'rdagi kampir har kuniga uni tayyorlab berdi, Termizda olib ketib. Kecha ichib umuman choy, suv ichmasdan shuni ichdik. Yaxshi bo'ldim. O'sha kuni o'lchaganda davliningiz ancha baland edi. Keyin davliniya qanchaga tushdi hozir? 80dadir, 140. 140 bo'lib turibdi. 130 bo'ladi. 180 dan tushmas davliningiz, ha? Chunki men bularga aytdim, indamas davliniyaga o'rganib qolsiz hoji ota dedim. Siz dedim, chicha tromchalar bor ekan dedim. Shu tromchalarni eritib yuboraylik dedimmi, hoji ota? Mana ular aytdilar, og'izdan yo burundan qon keladi, ham bo'lmas. Yaxshi ketdi mana Xudoga shukr. Xudoga shukr. Mana 15 kunda. Mashalloh, ko'rdingizmi? Men o'sha burundan qon kelsa xursand bo'linglar deyman. Sababi burunini shunday qonatyaptim, bo'ldi. Tromplarni mana shu burun qismidan chiqarib tashlaydi Xudo izni bilan. Hozir mana holatlar zo'rmi hoji ota? Dieta qilyapsizmi, qilmayapsizmi hoji ota hozir? Dieta qilyapsizmi, qilmayapsizmi? Yo'q. Dieta qilgan yo'qsiz, a? Hamma yo'q deb yotibsiz. Mana ko'rib turibsizlarmi? Xudo shifo beraman desa borku, bir xo'plam suv bilan ham kelyapsa shifo beradi endi. Hoji ota, Xudo xolasa men juda ham xursandman. Endi maytor juda odamlar kutib turibdi, videomizni qisqacha olyapmiz. Hozir bitta kelishganmiz. Hoji ota dedim, shifo topsangiz bitta o'ynaman berasiz deganman. Bilasiz, a? Mana bu narsa, mana bu 2-oyligi mendan sizga sovg'a mana bu narsa. O'zi bor ekan uyda. Mana hoji otamga bergansizlar mana. Biz sirli narsa ham berganmiz. Sahriga qo'shib yana machagoniy narsa ham beramiz. Bitta o'zini bermaymiz, tushunyapsizlarmi? Shuning uchun bu hoji otamga mana qo'shimchalar bilan olgan. Men kelib meni oldimga bitta sahrni o'ziga bering, bo'ldi, ash qora bo'rnini ushlamaylar. Chunki men bularga qo'shimchalardan beryapman. Tushunyapsizlarmi? Bata qonda shakarni parchalagandan keyin uni yuvib chiqargani bitta narsa qo'shishimiz kerak. Azizlarim, ana qo'shib berdik, mana zo'r bo'lib qoldi, Xudo xolasa. Hoji ota, ranglarimi ham chiroyli. Ranglaringiz qarang, nurlikkina bo'lib, mana qip-qizarib kelibsiz. O'tgan safar qorayib, rengi o'chib kelgan oldimga. To'g'risi mana hozir qaranglar, qanaqa nurli bo'lib o'tiribdilar. Chiroyli. Endi hoji onam to'g'risi unamayaptilar. Endi hoji onamni keyingi safar olamiz, baribir majburlab olaman. Chunki hoji onam unamayapti. Endi hoji ota bitta meni haqqimga duoda qiling, bir ikkalamiz hozir o'tdan qizdiramiz, endi Xudo xolasa. Ilohim. Parvardigor olam, jumla mu'minlar mana shunaqa menga o'xshab shifo bersin, Parvardigor olam. Amin. Mana shu jumla mu'min mana shunaqa kelib, hozir mana yerda eshitdim, hammamiz yaxshi bo'ldi deb eshitdi. Amin. Mana shu yerga kelib, hamma xursand ketdi. Men ham xursandlikda o'tirdim kechgacha. Amin. Amin. Mana hozir Xudoga shukr, mana ko'rib, ranglaring chiroyli. Amin. Senjanim sog' bo'lsin. Sizni ham ota-onangizni Senjalari sog' bo'lsin, baxtingizga uzoq yashab yursin. Amin. Elga chiroyli xizmat qilishi Alloh. Amin, amin. Allohu akbar. Ilohim, Allohim, mana senga qilingan duolarimiz Parvardigorim, mana ijobatlar bo'layotgan senga cheksiz hamd sanolar bo'lsin. Janobi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga cheksiz durud, salovat va salomlarimiz bo'lsin. Allohim, shu yerga umid qilib kelyapti shu bandalaring. Shu tabibga borsam komil shifo topaman deb niyat qilib kelyapti. Ilohim o'zingni fazl karomating, rahmatinglar shunaqangi chiroyli niyatlariga Allohim
o'zing ijobat qilgin va erishtirgin. Tanalarga doimo salomatlik bo'lsin. Tanalarda dardi qolmasin. Shu yerga kelgan, kelib ketganlarga o'zingning fazling, karomating, rahmating ila komil shifolar ato etorgin. Ya'niki shu oylarga barchasi bilan shu bemorlaringni, Allohim bandalaringni salomatlik holatlarida shunaqangi yorug' yuzlar bilan ko'rishimiz o'zing bizga ro'zai nasib aylagin. Rabbana atina fid dunyo hasanatan fil oxirati hasanatan va qinna azabannar bi rahmatika ya arrahmanir rohimin. Endi Xudo xolasa hoji otam bilan biz bitta chiroyli qilib mana o'zimizni ota bobolarimizni oldi o'ynagan Dilxirojga o'ynab beramiz Xudo xolasa. Chiqing. Ha, hoji ota. Ha. Xursandchilik o'ynaymiz. Ha, hoji ota. Ha, hoji ota, o'ynaylik. Mana ko'ryapsizlarmi? Biz zo'r. Kire oynasam. Ochib beringlar eshikni. Mana shunaqada bemorlarni tuzatib olsam, mazza qilasan-da, mana mehnatlaringni ko'rib. Hoji ona, siz ham o'ynay turib. Akira. Ha. Hoji ota, ana. Ana, yangi klient. Ana bitta yana hoji otamiz o'ynayapti. Ha, hoji ota. Yaxshilab o'ynaylik, yaxshilab. Biz yoqqa plan qistirib bariya shu hoji otalarga berib ketaman-da. Ya. Ana. Hoji ota o'ynaylik. Qarsa qilamiz, ha? Mana hoji otalarni o'ynatyapmiz endi, hoji onalarni o'ynatdik. Ha? Xursandchilik o'ynaymiz-da. O'ynaylik hoji ota. Xursandchilikda. Qo'shiq tugaguncha o'ynayveramiz. Ha, borlaringga shukr, borlariga shukr. Sog' bo'lsin. Rahmat. Ha, hoji ota o'ynaylik, yaxshilab o'ynaylik. Mana shu hoji otamga ham bitta mashina sovg'a qilib berayim, mana. Ha, pulni qilsam. O'ynaylik. Sovg'a. Ha, hoji ota o'ynaylik, mazza qilib. Ana hoji otaga. O'ynay. Ko'zi zirendalariga mana. Ana. Hoji ona siz ham o'ynasangiz bo'lardi, keling faqat. Sovg'a beramiz, ha? O'ynaylik Ha, o'ynaylar. Ha. Keling daqa. Hakikaten oynayman da. Mana. Keling hoji ona. Hoji onamga pul olib ber, qistirib beray. Ha? Yaxshilab hoji ona. Mana hoji ona. Ha? Ha, hoji ona. O'ynay turing. Yoq tomonlarni ham qo'y, narx tomonlarni ham. Ha, hoji ota.
qiynalib qoldi. Borlariga shukr. Kiring qizim. Hadi oynayamiz, mazza qilib. Bittizmi? Rahmat, borlaringizga shukr. Ana, mana. Boringizga shukr Hoji ota. Rahmat. Azizlarim, rahmat. Sog' bo'ling Hoji ota. Xudo xolasa juda ham xursand bo'ldim ko'rib. Rahmat. Mana ko'rib turibsizlar azizlarim, biz nima qilyapmiz? Men va'da berganmidim. Bundan keyin o'sha negativlar ko'rib qo'yinglar dedim. Kelgan bemorlarim, masalan, mana yurolmay kelganlar, mana o'ynab ketyapti. Xudoning izni bilan mana zo'r bo'lib kelishyapti. Mana shunaqangi xursandchilik holatlar ko'rishamiz. Bundan keyin shifo topganlar faqat mashqa keldim dargohga. O'ynaydi, sovg'alarni oladi mendan, Xudo xolasa. Mana qatta ko'rgansiz, mana shunaqangi bemorni tuzatib qo'yib o'ynatgan doktorda, tabibni. Mana Xudo xolasa O'zbekistonda bittagina biz bo'laylik. 21-asrda Ibn Sinosi, Farg'onada o'sha bittaginamiz, Xudo xolasa hali ham. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Videomizga like bosib o'rasizlar. Salomat bo'linglar. Rahmat kattakon.